oksidlanish qaytarilish 50 test o'zbekcha to'plamda 49 test ruscha to'plamda oksidlanish qaytarilish reaksiyasini tugalang hamda chap tomonda koeffitsiyentlar yig'indisini toping Xo'p, oksidlanish qaytarilish reaksiyasi C6H5CH, ya'ni bu mana bu benzol asosi CH va unga ikkita metil gruppa birikkan demak mana shu benzolga birikkan birinchi ugleroddan boshlab keyingi uglerodlar uziladi kaliy permanganat sulfat kislotali muhitda va mana bu ikkita metil ikkita karbonat angiritga kelinadi. va mana bu qolgan joydan esa benzoik kislota hosil bo'ladi mana bu yerdan benzoik kislota bu yerdan ikkita karbonat angirid c so, olti ash besh COH. o benzo kislota plus demak kaliy sulfat plus marganets sulfat plus suv hosil bo'ladi demak marganet plyus yettidan marganets, marganets 2 ga o'tyapti 5 ta elektron bilan mana bu yerdagi 3 ta oltin uglerod o'zgaryapti C3 minus bir bittasi bu ikkitasi minus uchdan minus olti minus yetti bu yerdagi hammasi demak ikkitasi plyus to'rt plus sakkiz bo'ladi bu bittasi plus uch plus o'n bir bo'ladi demak plus o'n birga o'tyapti minus yettidan plus o'n birga o'n sakkizta elektron bilan demak o'n sakkizga besh nisbat mana buni yoniga besh qo'yaman buni yoniga demak ikkita beshni ikkiga ko'paytirib qo'yaman ya'ni bu o'n bo'ladi endi o'n bo'ladi buni yoniga esa besh qo'yaman endi o'n sakkiz qo'yaman to'qqiz qo'yaman marganesni yoniga o'n sakkiz qo'yaman o'n sakkizga to'qqizni qo'shsam yigirma yetti bo'ladi sulfat yigirma yetti qo'yaman sulfatni yoniga yigirma yetti plyus mana bu chap tomonda koffitsientlar yigirma yetti plus besh demak bu o'ttiz ikki bo'ladi o'ttiz ikki plyus o'n sakkiz